rahbarini. Bunisiga nima deysiz? Aql bovar qilmaydi. Bizga kattaroq mashina kerak. U shundoq buni ostimizda. Tez chetkot. Tezroq haydasang-chi. Nega doim shang'illayverasan? Buni esi joyida emas. Ehtiyot bo'l. Ishlar chatoq. Rasvo desam bo'ladi. Iltimos, hammasi joyida bo'ladi deb ayt. Uddalaymiz. O'zimni go'zalim. Uni tezligi baland ko'rfazgacha ulgurmaymiz. Nima uni qo'yib yuboramizmi? Dominik uddalaydi. Sen mag'lubsan, Dominik. Ikkita jamoani yo'q qilganman. Qizil soqolli yigitni o'ldirdim. Ko'rinmas samolyotingiz ikkita qotilni yolladim. Asal oyimni buzganing uchun endi sen mag'lub bo'lasan. Quvib solar raketani ishga tushiring. Hoziroq! O't och! U raketani ishga tushirdi. Keting, qirg'oqqa haydang. Bo'pti. Qani menga yetib ol. Yo'q, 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 yo'q. Suvga sho'ng'i. Hoziroq. Buni o'g'lim uchun qilyapman.